Turkiyadagi zilzilalarni bashorat qilgan olim mart oyida dunyoni yangi ofatlar kutayotganini aytdi. Gollandiyalik seysmolog Frank Hogerbetsning fikricha 2 va 5 mart kunlari sayyoralarning yaqinlashishi kutilayotgani 3dan 7 martgacha ulkan seysmik faollikka olib kelishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Zilzilalar magnitudasi 8.5 va undan yuqori bo'ladi. Prognozga ko'ra asosiy xavfli zonalar Kamchatka va Kuril orollari, Yaponiya, AQSh, Indoneziya, Portugaliya, Gretsiya va Pokistonga to'g'ri kelgan. Insoniyat hatto 9 magnitudadan yuqori mega zilzilalarga ham guvoh bo'lishi mumkin, deydi olim SSGO saytida e'lon qilingan videoda. Aziz yurtdoshlar, butun tana bo'ylab ming dardga davo Xitoy tabobati. Kinoki samarali yopishtirgich, davolovchi ta'sirga ega, ichki organlar faoliyatini tartibga soladi, teridagi muammolar bilan kurashadi, organizmdan toksinlarni kamaytiradi va yo'q qiladi. Glikozidlar toksinlarni yo'q qilishga va metabolizmni tiklashga yordam beradi. Asab tizimini yaxshilaydi va davolaydi, qon bosimini yaxshilaydi. Buyurtma berish uchun WhatsApp yoki Telegramdan yozing. Rossiya va Tojikiston bo'yicha bepul yetkazib berish xizmati bor.